Assalomu alaykum, alyumin obunachilar. Сварный набор larimizni ko'rsatib bermoqchiman. Juda ham chiroyli chiqqan modellarimiz. Modellarimiz ko'pligidan nom qo'ymaganmiz. Telegramda rasmlarni joylab boramiz. Ko'rib, o'zlaring tanlab, uylaringga, dizayniga moslarini etsalaring, доставка qilib beramiz. Materiallari ham MDFdan juda ham sifatli. Tilla taqinchoqlar uchun alohida tortmalari ham, davchiklari mavjud. Eshiklari ham davchik, shkaflari juda ham sifatli. Ruchkalarini ham MDFdan ishlangan. Ichki holatlari ham chuqur. Oynalari qora oynalardan qo'yganmiz. O'rtalari полка bo'ladi, charxlangan. Juda ham sifatli. Bo'yoqlar Turkiya bo'yoqlar. Keyingi modelimizni ko'rsatmoqchiman. Bu ham juda ham chiroyli chiqqan. Bir-biriga o'xshash. Ozgina farqi bor modelda. Divan juda ham chiroyli chiqqan. Juda ham sifatli. O'zbekistonning aytilgan nuqtasiga bu modellarimiz 800 dollardan yetkazib beramiz. Bu modelimiz ham juda ham sifatli chiqqan. Termolar ham juda ham chiroyli chiqqan. Tilla taqinchoqlar uchun juda ham sifatli. Oyoqlarigacha турецкий ножка lardan foydalanganmiz. Shkaflari ham juda ham go'zal. Гравировка oynalardan qo'yilgan. O'chib ketmaydi. Полный davchi mexanizm. Juda ham sifatli. Bu modellarimiz O'zbekistonda aytilgan nuqtasiga 800 dollar. Bemalol ishonch bildirib заказ qoldirsan ham bo'ladi. O'zbekistonda aytilgan nuqtasiga yetkazib beramiz.